Mana shu telefonni blokdan ochib bersangiz, 100 dollar beraman. Mubina, harakat qilib ko'ring. Bo'ldi, hozir. O'zi Bu siz o'ylagan bloklardan emas-da. Qarang, rasm qo'yganman, kerakli joyini bossam, telefonim blokdan ochiladi. Mana bu uchta mandarin tanlab qo'ydim, ketdi. 1, 2, 3. Kerakli joyga bosaman, и faqat men ocha olaman. Qalay? Buni obunachilarga ham o'rgataylik. Bo'ldi, o'rgatamiz. Undan oldin nima qilish kerak? Bu videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishsin. Telefoninglarni bunaqa qilib qo'yadigan bo'lsanglar, sizlardan boshqa hech kim ocha olmaydi. O'zinglar kerakli joyi belgilab qo'yasizlar va o'sha yerga bosganinglarda telefoninglar blokdan ochiladi. Hozir men sizlarga bunaqa qilib qo'yishni o'rgataman. Sizlar bo'lsa undan oldin videoga like bosib, meni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Bu ilovani yuklab olish uchun, o'rtoqlar, Telegramdan ilova Xuz botni maxsus botimizga kirasizlar. Botimizga kirgandan so'ng boshlash tugmasini bosasizlar. Boshlash tugmasini bosgandan so'ng mana skripkani yonida to'rtburchak joy paydo bo'ladi. Bu yoqdan super blok joyiga bosib, bemalol ilovani yuklab olsanglar bo'ladi. Yokida kommentariyada shunchaki super so'zini yozib qoldinglar, men sizlarga ilovani direct orqali yuboraman. Videoni, o'rtoqlar, barcha do'stlaringizga jo'natib qo'yinglar, hamda profilimga o'tsanglar, bundan da qiziqarli videolar bor. Istoriyamni ham kuzatib borishni unutmanglar.